Yana bu cemaatga kelayotgan yoshlarni, namozxonlarni ko'ryapmiz. Mana bu oldida o'tirsangiz hech narsani bilmas ekansiz-da, orqadagilarni ko'rmaysiz, bilmaysiz qanaqa namoz o'qiyapti. Lekin orqada qolib ketsangiz, shu bilar ekansiz, kim qanaqa namoz o'qiyapti, bizning ichimizda qanaqa kamchiliklarimiz borligini shunday ko'rsatib berar ekan. Men 2 marta, 1 marta orqada qolib ketdim. Hurmatli azizlar, orqada qolib ketdim, juda ko'p kamchiliklarni bilib oldim. Ya'ni farz namozga biz turganda aytamizki, hurmatli jamoat, telefonlarni o'chiringizlar va oralarda ochiq joylar qolmasin deymiz har doim. Mayli bu xitobga hamma amal qiladi, lekin sunnatga kelganda va ayniqsa sunnati muakkada bo'layotgan mana shu taroih namozlarimizni o'qiyotganimizda mana bu koridor, mana bu ikki yon qanotni ko'rsam, oralarda juda ham ko'p saflar shunaqa ochiq qolib ketyapti, orqada o'tirib qolyapsizlar-da. Mana bu katta kamchilik. Endi bu sunnat bo'lganligi uchun sizlarga kimdir mana imomlardan imomlar bizga o'sha taroveh namozini o'qib beryapti-ku. Juda ham tor, kichik oraliq qolmagan taqdirda ham tor, bir-birimizga siqilmagan taqdirimizda ham, lekin oralarda uncha katta farq bo'lmasligi kerak. Bu bizni namozimizni savobini yo'qotib qo'yadi. Biz shu o'zi shu taroveh namozini o'qish uchun shunga kelyapmiz-ku aslida. Boshqa oylarda biz bunaqa jam bo'lmagan edik-ku. Buncha inson kelmagan, buncha namozxonlar kelmagan edik-ku. Boshqa oylarda 2 saf, 3 saf bo'lamiz. Alhamdulillah 4 saf bo'lgan joylarimiz ham bor. Lekin har bir safni hisoblaganimizdan bir 4 saf bo'lganda ham bir 500 nafardan oshiq namozxon mana shu masjidda namoz o'qiydi. Mana hozir qarang, alhamdulillah mana bu katta xonaqo ham to'lib, ikki tomonlar ham, hatto mana hovlida ham odamlarimiz bor, namozxonlar bor. Shuning uchun ham har bir safni bir-birimizga yaqinroq bo'lishimizni ta'min etaylik. Shundagina inshaalloh bu namozlarimiz albatta savobi yaxshi bo'ladi. Bir-birimizga bo'lgan muhabbatimiz ziyoda bo'ladi. O'sha birinchi kun aytganimizdek, qanchalik bir-birimizga yaqin namoz o'qiydigan bo'lsak, qalbimiz bir bo'ladi. Saflarimiz tekis bo'lsa, oramizdagi ittifoqchilik ortadi. Bir-birimizdan yomon ko'rib uzoqroq turadigan bo'lsak, oralar ochiq qolayotgan bo'lsa, bu noittifoqchilik orada ixtilof ko'payadi. Buni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar.